في طريق المجد سرنا اسألوا التاريخ عنا. Yaxshi bilamiz, o'ylamasdan aytilgan so'zlar inson uchun ko'proq nadomatni olib keladi. Ammo tarixda bir shaxs yashab o'tganki, uni o'ylamasdan aytib yuborgan so'zi Jannatul A'loni qo'lga kiritishiga sabab bo'ldi. U kishi Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin himoyachisi, Allah'ın arslanı Hamza ibn Abdülmuttalib'dir. Tarih görgen büyük şahslardan biri bo'lgan kişi. Avcı, bo'lganda ham arslanlar avcısı. O kişinin ismi Hamza. Mekke'de bir adam Müslüman bo'lganida Rasulullah ve sahabalarının yüzüge tabassum yürüp qattiq quvongandilar. O kişinin ismi Hamza. Bir kişi baland davuş bilen Urushaylik axir yo Rasululloh deya birinchi marta islom tarafida turib dushmanini jangga chorladi. U kishining ismi Hamza. Bir kishi Badr kunida mushriklarning boshlarini sapchada yuzib tashlardi. U kishining ismi Hamza. Payg'ambar alayhissalom birinchi marta islom qo'shiniga bir kishini qo'mondon etib tayinladi. U kishining ismi Hamza. Islom tarixida bir general musulmon qo'shiniga ilk g'alabani taqdim qildi. O kişinin ismi Hamza. Uhud jangida vafot topgan sahabalar orasidan bir kişini yig'laydigan hech kimi yo'q edi. O kişinin ismi Hamza. Bir kişinin vafoti Rasulullohni qalbini chuqur jarohatladi. O kişinin ismi Hamza. Payg'ambarimiz bir kişi uchun 70 marta janoza o'qidi. O kişinin ismi Hamza. Qiyomat kunida bir kişi barcha shahidlarni jannat darvozasi oldiga yetaklab keladi. İnşallah o kişinin ismi Hamza bo'ladi. Hamza roziyallohu anhu kunlarning birida odam qaytib kelayotgandi. Bir ayol o kişini yolda to'xtatib, "Ey Hamza, jiyaningiz Muhammadni Abul Hakam va Makka mushriklari qattiq haqorat qilib, o kişini juda xo'rlashdi. Jiyaningiz tarafini olgani hech kim kelmadi. Jiyaningiz Muhammadni himoya qilgani hech kimi yo'q edi," dedi. Bu so'zlarni eshitgan Hamza qarindoshlik hamiyati jo'shirib ketdi. Shart otiga o'tirib kamonini ko'targancha Ka'ba oldiga chopdi. Ka'ba oldida Abu Jahl va yana bir necha kishi turgandi. Kamonini olib, Abu Jahlni boshiga soldi. Zarba qattiqligidan ummat Fir'auni Abu Jahlning boshi yorilib ketdi. So'ng Hamza baland davush bilan qanday qilib men Muhammadni dinida bo'la turib, jiyanim haqorat qilinadi. Muhammadni himoyasida amakisi Hamza turganda kim bunga jur'at qildi?" dedi qo'llarini ko'tarib. Hamza ibn Abdulmuttolibning bu ishi haqiqatda barchani shok holatiga tushirib qo'ydi. Uyga borarkan Hamza roziyallohu anhu juda o'ylandi. Ha, u kishi hali musulmon emasdi, lekin gapirib qo'ydi. O davrda og'izdan chiqqan so'z otilgan o'q degan edi. Orqaga qaytishlik erkak kishiga yarashmasdi. Bo'lganda ham arslonlar ovchisi Hamza so'zidan qayta olmasdi. Hamza dek kishi "Kechiringlar, jahl usida aytib yubordim" deyishi uyat edi. Nima qilishni bilmagan Hamza ibn Abdulmuttolib duo qildi va uxladi. Alloh azza va jalla o'z payg'ambarini o'zi bilmagan holda himoya qilgan odamni mukofotlashni istadi. Hamza roziyallohu anhu uyqudalik chog'ida Alloh taolo uning qalbiga islomni hadiya qildi. Ertasi tongda uyg'ongan Hamza qalbi to'la iymon bilan ko'zlarini ochdi. Rasululloh oldiga borib islomga kirganini aytdi. Buni eshitgan sahobalar va Rasululloh quvonganidan ko'zlari yoshlanib ketdilar. Allohning hadiyasi arslonlar ovchisi Hamza musulmon bo'ldi. Oradan 4 kun o'tmay yana bir kishi musulmonlar eshigini qoqdi. Allohning bu safarga hadiyasi 27 yoshli Umar ibn Xattob edi. U ham musulmon bo'lganini aytdi. Zaif, nochor, himoyasiz qolgan musulmonlarning quvonchini o'zingiz tasavvur qilib ko'ring. Bu ikki musulmon bahodiri İslomni yuqori cho'qqi sari yurishiga eng katta hissani qo'shdi. Bu ikki musulmon pahlavonlari ham sayyidlar, ham jangchilar, ham yetakchilar, ham shahidlardir.